hurmatli Umid Bahodirovich, sizni sevimli xotin kompaniyamizda xizmatlardan 100% foydalanayotganingiz uchun to'lov amalga oshirishingizni iltimos qilamiz. Boshlang'ich to'lov $100. $100? Mana bu 100 mingni olib turing. Hurmatli mijoz, ushbu summaga siz bizning 100% xizmatlarimizdan foydalana olmasligingizni eslatib o'tamiz. Siz bu summaga 3 mahal ovqatdan, kiyimlarni tozalash hamda ularni dazmollashdan mahrum qilinasiz. Ammo nima qilyapti bu? Va yana bundan tashqari, tushunmadim. O'shanda bu 100 mingga nima kiradi? Siz bu tarifda xotiningiz bilan birga televizor ko'rish hamda telefon titkilash kabi xizmatlarni bemalol foydalansangiz bo'ladi. Ya, abuning balangi bu? To'g'ri kelmas ekan menga bu. Men hurmatli xullas. Hurmatli Umid Bahodirovich, sizni kompaniyamiz 100% ishonch bilan tabriklaydi hamda qilgan to'lovingizdan juda minnatdorligini alohida e'tirof etadi. Siz sizga bo'lgan ishonchimiz keyingi oygacha davom etadi. Xullas, shartnomamiz uzaytirildi. Rahmat. 100 mingni qaytarmaysizmi? Он просто так.